Otasizlik bu har qanday darddan og'ir dard. Buni otasini qabrga qo'yganlar juda yaxshi biladi. Otasizlik bu hamma otasi haqida gapirganida sen otangni eslab, sog'inib, jim turib yig'lashing. Otang vafot etganida uni qabristonga qo'yib ortga qaytarkansan. Seni o'zidan-da yaxshiroq yaxshi ko'radigan insonni dafn qilib kelding. Hamma ishlar joyida, hamma narsam bor. To'g'ri, bu taqdirdir, qocholmam zinhor. Onam duo qilar tinmay kun u tun, lekin dada, sizni sog'indim bugun. Dushmanlar yo'q derdim, asli ko'p ekan. Ular doim yonimda, nomi do'st ekan. Arqonlar tashlangan uzundan uzun, lekin otajonim, sizni sog'indim bugun.